Χαρακάμε προκαλυκτά. Avvalambor assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar hamda mana shu studiyamizga yig'ilgan muxlislar. Mana va nihoyat bugun 6-chi musobaqamiz bo'lib o'tadi. Demak, o'tgan safar o'zingiz guvoh bo'lganingizdek, musobaqamiz juda ham qiziqarli o'tdi. Bunisi undan-da chiroyli o'tadi. Aytmoqchimanki, har bir musobaqamiz o'ziga yarasha qanaqadir hazillarga, yumorlarga boy o'tmoqda. Demak, ringimizga aktyor, rejissyor hamda prodyuser Javlon Shodmonov. Bugun Bugün kurganızda kayfiyatım o'tgan safargidan ham a'lo. Boshqacha qattiq. Lekin siz mana qila olasizmi? Menga o'yin yarashmaydi, mayli. Charchab qolmayapsizlarmi? Yo'q. Bugun kuldirg'ichlaringiz tayyormi? Ha, bugun kuldirg'ichlarim faqat 8ta. 8ta nima? Qolganlarga yetib topolmaysizmi? Kuchetishmayapti. Siz bu bilan qo'rqishyapti deb o'ylamang, aka. Bu bilan biz qo'rqotganmiz yo'q. Demak, siz aytmoqchisizki, faqat mahoratlaringizni yig'dim bugun. 8 ta demoqchisiz saralashdan o'tdim. Albatta, sizga 8 ta odam yetadi demoqchiman, aka. Ko'ramiz. Ko'ramiz. Nimagadir kayfiyatim ko'tarilib. Bugungi mehmonimiz kimligini bilasizmi? Kim? Va menga-ku men 8 ta yetar. Lekin bugungi mehmonimizga 80 ta yetarmikin? Bittasi yetadi. Ya, adashdingiz. Adashdingiz. Demak, bugungi mehmonimiz aktyor ukamiz, qiziqchi, million jamoasi a'zosi Otabek Mirzaxolov. Otabek, siz kimsiz? Kung Fu Panda. Eshitdingiz Otabek nima deganlarini, Mo'minjonni? Bittasi yetadi degan. Yomon oshtirish joyida ozgina. Endi ko'ramiz, endi qanaqa. Mayli, ko'ramiz. Demak, aytib qo'ying, 8 ta ishtirokchilarga bitondan ehtiyot bo'lsin. Bitonni kaliti bizda turadi. Ikkalamiz Otabek bilan. Agar bizni kuldira olishmasa, jarima kartochkalari bor. Iltimos, kuldiringlar. Iltimos. İltimos, kuldiringlar. Demek o'yinni boshlaymizmi? Boshladik. Marhamat Otabek. Hamma ishtirokchilarga omad. Omad. Rahmat. Lekin o'tirishimiz Asterix Obelix bo'lib qoldi. Demek birinchi raundimizni boshladik. Xullas. Ringimizga birinchi ishtirokchimizni taklif qilamiz. Marhamat, mushketyorlar! Tayyormisizlar? Tayyormiz, faqat g'alaba! Qo'l qoldim, g'alaba uchun kurash boshlandi. Bizni ko'ring. Kimsizlar mushketyorlar? Assalomu alaykum, Javlon aka, Otabek aka, Mumin aka, qalays? Biza o'sha uch mushketyordagi Man Atos bu Partos bo'ladi. Yo'q, man Atos bu Patos bo'ladi. Yo'q, san Artos, man Artos san Patossan. Yo'q, man Atos san Patossan. Uf, bo'pti, san Artossan, man Aramisman. Yo'q, man Aramis san Patossan. Xo'p. Bo'pti, Atos san Partos san Aramis san hammasisan, bo'ladimi? Bo'ladi. Biz boshladik. Tayyorsizlar? Tayyormiz. Ana endi boshlash. Omad tilaymiz. Bizada dastlabki sahna ko'rinishi kelin-kuyovning to'ydan keyingi dastlabki suhbati. Anaqa jonim mana to'yi ham o'tkazib oldik. To'g'ri tanishganimizga hali ko'p bo'lmadi. Endi 6 oygina bo'ldi. Shunda ham noqulay edi. Mayli, men endi san deb murojaat qilsam, ya'ni san sirasam. Menga farqi yo'q, o'zing bilasan. Biz davom etamiz. Bizda Yura davriga sayohat, er-xotin dinozavrining suhbatidan bir lavha. Xo'cha! Yaqacha! Yo'q. Xotin! Yaqacha! Yo'q dedimmi? Yo'q. Yo'q dema! Yo'q bo'ldi. Shu tariqa dinozavrlar yer yuzidan butkul qirilib ketishibdi.
Stop, stop, stop. İkinci rağmen aylandırıyla bolle. Bunlar benim... Ya bana kızı bu gelin, kutun dinozavru, er dinozavru, oğazı bırakılırken kızı buldu. Mumuncan, bir sorun var. Bunlar katı tayyilenişken indi. Bunlar yura davrıdan tayyirlen. Dinozavrular bunlar. Kengi iştirakçımız... Mr. Chaponi! Öyle koruyun, belki çıkmazsın. Ya öyle koruyun, çıkmıyor, koyun olayın. Yürütüzü koyun üstüne korkmayız mı? Momunakan, mayla külmesene, koyunla külmeyin. Olmaz. Biz devam et abi. Assalomu alaykum. Men Toshkent shahridan. O'sha Chaboni. Chaboni. Toshkent shahridan Chaboni. Qales Chaboni. Men Momoni. Siz Toshkent shahridan Chaboni bo'lsiz, biz Sebzordan Chapani. Men Anja Noboni. Kuldirishga tayyorsiz? Oz. Oy. Tayyorman. Demak, omad tilaymiz. Boshladik, marhamat. Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Mana efirda Qishloq va shahar radiosi. Mana chap tarafimizda qishlog'imiz, o'ng tarafimizda shahrimiz joylashgan. Mana qishlog'imizda soat tongi 6:00, shahrimizda esa kechasi 12:00 da soat ichib o'chib qolgan. Mana qishlog'imizda hozir Mavlonboy akamiz o'z sigirini yetaklab mol bozorga boryaptilar. Mana shahrimizda esa Jonlanboy akamiz o'z kaptivasini yetaklab mashina bozorga boryaptilar. Mana qishlog'imizda meni xotinim Oynisa bor. Men uni uyidan har kuni ertalab chiqib ketaman. Mana shaharda uzoq tanishim Marusiya bor. U meni uyimdan har kuni ertalab chiqib ketadi. Mana qishlog'imizda hozir bolalar oq terakmi, ko'k terak, bizdan sizga kim kerak o'yinni o'ynashyapti. Mana shaharimizda esa oq iPhone, ko'k iPhone olib bering dadajon o'yinni o'ynashyapti. Mana qishlog'imizda hozir Dilshod akamiz to'ygacha kuyov qopqop, to'ydan keyin kelin qopqop o'yinni o'ynashyapti. Mana shahrimizda esa Dilshodjon akamiz to'ydan keyin kelin qopqop, to'ydan keyin. Televizor ko'rish kerak edi hech bo'lmasa. Televizor aslida o'sha dinamika yetishmadi, o'zi yomon emas taylab kelgan mavzuingiz. Lekin hozir ko'rsatuvda menga eng yoqadigan joyga keldi anu. Bitta qiz chiqar kartochka tortadi, nimadir yo'q. Jarima kartochkalari. Marhamat. Menga ham yoqdi, shuncha yutqizdim. Imtiyoz. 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 Qo'yib. Bu imtiyozda sizga yana hayajonlar ketib qolmay. Sizga yana bir marta imkoniyat berildi. Ikkinchi raundga taylantirib imkoniyat bo'lib qoldi. Rahmat. Keng ishtirokchimiz Jo'rabek va Abdumajid. Hayajon bormi? Yo'q. Kelsinlar. Shu vaqt bo'ling. O'tgan safar ko'rsatuvda ishtirok etgansizlar, sizlar alohida-alohida bo'lib ishtirok etgansizlar. Endi bitta jamoa bo'lib tashrif buyurdinglar. Agar yutqizsanglar, keng safar oilaviy, keng safar yana. Qarindoshlar, hamma ko'maysiz. Yo'q, yutmaging hech kelaveradi. O'g'lim, shu yerdamizdan. Bo'ldi. Ha, bo'ldi. Haydi. Tayyorsiz, o'zlaringizni tanishtiringlar. Men Toshkent shahridan Abdumajid. Men Toshkent viloyatidan Jo'rabek. Tayyorsizlar kuldirishga bizni. Boshladik unda. Ketdi, vaqt ketdi. Bo'pti jonim, ertaga ko'rishamiz. Mayni. Jonim? Toshmadi bu. Stop. Kulvardinglar. Kulvardinglar. Rahmat. Mas. Keyin jarga aylantiring. Siz bilan iltimos kulmasa o'tirishimiz kerak. Kulish kerak emasmi? Yo'q, yo'q, umuman. Momunjon hozirdan stol. Keng ishtirokchini e'lon qilinglar iltimos. Marhamat, keng ishtirokchilar. Demak, keng ishtirokchilarimiz Zumra. Sizlar yig'lash yo'qmi? Yo'q, anaqa yo'q. Yo'q, anaqa.
qimmat bo'lsangiz kerak sizga. Zumrad. Xush kelibsizlar. Avvalambor, assalomu alaykum. Mening ismim Zuhra, 16 yoshdaman. Toshkent shahridan keldik. Assalomu alaykum. Mening ismim Durdona, Toshkent shahridan, Sergeli tumani. Demak, bizni kuldirishga tayyorsizlar. Voy, to'xtang, oyog'im og'rib qoldi, o'tira olay. Hozirdan boshladik kuldirishni. O'h, juda ham. Tayyorsizmi? Tayyor. Boshladik. Ovchilar bir-biriga maqtanishmoqda. Bilasanmi, Antarktidada bitta o'q bilan kitni o'ldirganman. Himolay qutubida o'z qo'lim bilan o'q ayiqni bo'g'ib qo'yganman. O'ylaydingiz haqda eshitganmisan? Ha, kim ham eshitmabdi? O'sha dengizni men o'ldirganman. Voy, yo'q. Itingizning oti nima? Skleroz. Tushmadim? Hozir tushunasan. Skleroz, ovoz ber. G'oq-g'oq. Miau! Qanaqa ishda ishlaysiz? Benzin qo'yish shoxobchasida ishlayman. Qo'lingizda yana qanaqa ishlik keladi? Benzin hidi keladi. Voy! Zuhra! Men senga aytdim-ku, kemiladi. Yo, shoshilmay tur, hozir kulishadi-yu. Voy, xudo. Voy, nima ekan? Voy, voy. Kulib olinglar. Kulinglar, kulinglar. Sovqatmanman. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Voy. Siz nima menga qarab kulyapsiz? Men sizga qarab turibman. Men siz o'tirishingizni ko'rib kulyordim men ularga emas. Men bu qizga gap bilganim yo'q. Mabla qam. Mabla o'tirmaydi, to'g'riga qarab o'tiring. Men qizlar gap bilganim emas. Menga qarayapsiz, men o'sha kulyordim. Qizlar, qizlar, tabriklaymiz, ikkinchi raund tayyorlandi. Rahmat. Keyingi ishtirokchimiz Umid Us! Lavashidan! Baklajan! Lavashidan! Baklajan! Эти длинные ресницы, черные глаза Красотой своей сгубили пацана Сходим на свидание в лучший ресторан Прокачу на лаве седан Кепсис, уинстанштерсис Мене, смем Умид, фамилиям Ус Бойдоман ханус Той каламыз кесе кус Мараткентке тайор юз Yoqtirgan aktyorim Tom Cruise. Ismi Kukruz. Yeymiz Umid. Men yeb turaman, mayli. Boshlanish yomon emas. Demak, tayyorsiz. Tayyorman. Boshladik. Statistik ma'lumotlarga qaraganda yer yuzida 1%gina ichimlik suvi bor ekan. Suv bu hayot manbai. Suvni tejang, qo'shni qiz bilan cho'miling. Tiraqi buzoq podani buzadi degan maqol bor. Podani bilmadim-u, lekin u to'chni atmosferamiz. Boshingizga baxt qush qo'nmayaptimi? Unda ozgina don sefori hamma qushlar qo'nadi. Hurmatli yigitlar, uylanib, bola chaqali bo'lib, xotiningizlar sizlardan rozi bo'lishini xohlaysizmi? Unda metrodan tekinga o'tishga harakat qilmanglar. Xazon bo'lgan barglarni qo'yilib kuzda chips qilib yurgan. Bir kun bitta uyalchan qiz uyalganidan yubkasi bilan yuzini bekitib olibdi. Umid us, tabriklaymiz. Demak, keyingi ishtirokchimiz Javlonbek. Siz beton tegida qolganmisiz? Yo'q, birinchi marta. Bugun qolasiz, aniq qolasiz. Qolmayman. Omad. Albatta. Xush kelibsiz. Avvalambor barchangizga assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirsangiz? Ismim Javlonbek, Toshkent viloyati Qo'chirchiq tumanidan. Toshkent viloyatidan. Bizni kuldirishga tayyorsiz? Shunaqa. Omad tilaymiz. Vaqt ketdi, boshladik. Bilamizki, orqa oldan kelyotdim anqayib, oldimdan bir ko'za chiqdi to'mpayib qo'shig'i bor. Xuddi shu qo'shiqni toshkentliklar aytsa qanday bo'lar ekan? Karuchi o'rtoq kechi ertala voxli abetdan keyin kechqurun Chilonzorda ketib olsam bitta narsa turibdi-da. Nimaligini bilmadim lekin. Xuddi shu qo'shiqni ruschasiga aytsak qanday bo'lar ekan? Ya idiosh, idiosh na orqovli, istam stayt xumcha. Endi qanaqadir Xitoy shasiga burni yo'q Buratino oppoq negirga qop qora paxta beribdi. Davom eting, davom eting, davom eting. Asrik sabligiz kuldirib bo'lmaskan. Tegib ketdi u. Zo'ri Buratino paxta berga. Endi yetib keldi. Harakat qilish kerak, ozgina yaxshi, yomon emas. Ketganingizda finalga. Yallagi yomon emas, yaxshi. Marhamat, sahnaga kiring, janibiy kartochkalar. Bulaga ham imtiyozli kartochka chiqib qolmasin.
Final uchun imtiyoz. Oh. Mo'minjon Sharp bilan tanishtirib o'tayman ularni. Finalgacha imtiyoz degan jarimamizni tanishtirib o'taman. Bunda ishtirokchimiz 10 ta stakanni sharishtirib puflagan holda mana shu stol ustidan tushirib olish kerak bo'ladi. Qancha vaqt ichida? 1 daqiqani ichida tushirib olish kerak bo'ladi. Demak, tayyorsizlar? Vaqt ketdi, marhamat. Final uchun omad, omad final uchun do'stlar, do'stlar final uchun omad. Bo'laqa tezroq, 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 tezroq. Qo'li bilan tegib ketmay, qo'li bilan, qo'li bilan tegyaptilar. Qo'li bilan tegyapsa, qo'li bilan tegma. Qo'li bilan tegma, qarab turishdi, bo'l. O'zingga. O'zingga qoldi. Tezroq bo'l. O'pka joydami ish qilib, o'pka? O'pka joydami ish qilib. Jigar bilan zaksda o'tib ketmadimi? Hop, flash. Tabriklaymiz, siz finalga o'tdingiz, to'g'ridan to'g'ri. Keyingi ishtirokchilarimiz Jasur hamda Sharaf. Qanaqasizlar, qiziqarli savolda. Mana bugun sahnada hammani kuldirib, zo'r qilib buzib chiqib ketasizlar deganlar bo'ldimi? Ha? Kim? O'zimi? Davomat. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Tanish chehralar. QVZ yulduzlari. Anaqa. Hiç bu narsani payqadinglarmi? O'xshashlik ko'rdinglarmi? Qasam qilsam o'zingizga kerak. Yo'q, ular hozir oynaga qaraganda bo'yapti ikkalamiz. Hozir sizlar bizga emas, o'zingizlarga baho berasizlar. Oldin o'zingizni tanishtirib yuboring bo'lmasa. Biz iqtisodiyot universitetidan Sharif va Jasur. Jasur. Kulburishga tayyorsizlar? Tayyormizmi? Harakat qilamiz. Omad tilaymiz. Vaqt ketdi, boshladik. Ko'ramiz Jonlar Shodmonov ko'chada bir o'zi qanaqa vaziyatdan chiqadi. Yo, tushunmadim o'sang. Men tushundim, aka. Yo'q. Davom etamiz. Yana Jonlar Shodmonov ko'chada bir o'zi vaziyatdan qanaqa chiqadi. Ha, oyog'im bosyapsanmi sen? Tushunmadim sen. Yo'q, o'zing chetro turmaysan, turtdingmi? Mana, men ozg'indi deb o'ylamayman, maykam qisib turibdi. Ke. Kuldi bo'ldi, ya. Kuldi, kuldi, keyin sharq o'tdinglar. Boya! Mo'minjon bugun bo'ldi, yomon tayyorlashdi. O'ta kuchli tayyorlanganmiz. Ana endi keyingi ishtirokchimiz, yana kuldirish uchun. Endi kulmaymiz. Endi mashinasini kulmaymiz. Endi kulasizlar. Keyingi ishtirokchilarimiz jamoasi. Marhamat. Ko'rsin aytinglar, sahnaga chiqishga kim majbur qildi sizlarni? Boshlamayman. Bunda sizlar javob beraman. Uzbek Tigers. Kim sizlar bo'ldilar? Xush vaqt bo'ling. Assalomu alaykum. Adashmasam, o'tgan kursda qatnashgan edingiz sizlar. Endi bugun kelib bitta jamoa bo'libsizlar. Bo'ldik. O'zingizni tanishtirsangiz o'zingizlarni. Men ismim Aslidan Toshkentdagi Semilarasi institutida o'qiyman. Mana ismim Alisher, xuddi shu institutda o'qiyman. Bizni kuldirish tayyorsizlar? Tayyormiz. Vaqt ketdi, boshladik. Ko'ramiz bizda birinchi sahna ko'rinishi, strilkani tushunmaydi, soz strilkasini tushunmaydigan bola. Assalomu alaykum, aka. Soat necha bo'ldi? Mani telefonim zaryad o'chib qoldi-da. Aka, menda ham o'lib qoldi-da zaryadkasi. Qo'lingizda soat bor ekan-ku? Meniki emas-da bu. Ha. Ko'ramiz bizda keyingi sahna ko'rinishi, Chuval Chang deb nomlanadi. O'sha Keyingi nomer. Ha, ko'ramiz bizada Kor Keller. Alo. Bo'ldi, bajaramiz. Tak tak tak. Assalomu alaykum. Bajardim. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Tabriklaymiz, bo'ldi, ikkinchi raundga o'tdinglar. Rahmat. İkinci round başlandı.
Demek ringimizga mushketyorlar, marhamat. İkinci raundumuz juda ham qiyin kechadi. Boshladik. Demek boshladik. Bizda dastlabki sahna ko'rinishi mashhur xitoylik tennischilar. Buniki sari topilmadimi oka? Qaysi raketka yo'qmi? Raketka beringlar, jo'g'loniki. Biz davom etamiz. Bizda navbatdagi sahna ko'rinishi homilador ayoldan farzandi murojaat qilmoqda. Ayjon, ayjon. Ho, balam. Bu nima? Bu seni ukang. Unda Otabek akamdagi akammi? Biz davom etamiz. Bizda navbatdagi sahna ko'rinishi er-xotinning suhbati. Dadasi bitta yangi zo'r operatsiya chiqibdi. Xo'p. 2000 dollar bersangiz 35 yoshli qizni ham 25 yoshli qizga aylantirib qo'yishar ekan. Men senga 5000 turqini ham ko'rmay. Biz davom etamiz. Bizda navbatdagi sahna ko'rinishi batareyka deb nomlanadi. Alo, ha jonim. Ha beton tagida yotibman, tushib bo'ldi. Uzr. Afsus. Bolalar qo'ldan kelgancha harakat qildinglar, ana endi biz kulamiz. Jarima kartochkalari marhamat sahnaga. Jarima kartochkalari. Marhamat, tanlanglar. Ko'zimizni yumamiz, koptokni bir tepamiz. Xo'sh. Bu shartimizda ishtirokchilarimizning ko'zini boylaymiz-da. Kopta qo'yamiz, o'sha koptan tepishingiz kerak bo'ladi. Keling, shu mana shartni men qoidani o'zgartirdim. Agar sizga imkoniyat, sizni sherigingiz turibdi shu yerda hozir. Qatta turganlarni bilmayapsiz. Tekshiringmi? Kopta bilan agar sheringni topib qo'ylasanglar. To'g'ridan to'g'riga finalga yo'l oladilar. Sherik qatalang bilmaydilar. To'xta, to'xta. 1 2 3 aylandik. Tez. Tepi! Bitti de tepçiz kere, bitti de tepez. Aylanin. Bitti de tepin. Tepin, sırası. Geçme. Tepin. Eğer topsiz tepasız. Eh, afsus. Sharoit yaratib berdim, lekin sharoitdan foydalana olmaysiz. Endi finalga yo'l olish oson emas. Keng ishtirokchimiz Jo'rabek va Abdumajid. Omad sizlarga. Demak, tayyorsizlar? Tayyormiz. Ketdi, omad tilaymiz. Parashutdagi holat. Kapitan! Kapitan! Parashutim ochilmayapti! Qo'rqma. Qo'rqmasdan tushur, to'g'rilaveraman. Ofitsiant? Labay. Mana men o'qigan ovqatlarni olib ketsam bo'ladimi? Nimaga oke? Itimga. Va bolalar bitta ovozdan. Urra! Bizga itob berishadi. Chang isan kelgan. Doim yana bosh bitib qoldi. Boshqa hazil. Kuladi bo'ylagansiz. Boshqa hazil mana hozir mana keldi. Qizil shapka haqida qizil shapka. Tikmalu. Xafa qarshilik bo'lmasa, keyingi mavsumimizda ishlaymiz. Omad tiling, sog' bo'ling. Ey, to'xtang, to'xtang. Stop, orqaga, jarima kartochkalari. Ketorish kerak. Biz sevgan paytlar. Marhamat, jarima kartochkalari. Sharni yorish deganda ishtirokchilarimizga to'rt shar qo'yiladi. Marhamat.
Demek şartımızı boşladık. Boks! Xafa bo'lishingiz yo'q. Keyingi mavsumda ishtirok etsanglar, xudo xolos omad kelib qolishi mumkin. Keyingi ishtirokchimiz Mr. Chaponi, marhamat. Imtiyoz bor bola. Demak, tayyorsiz? Albatta. Omad tilaymiz, ketdik. Mana o'sha chap tarafimizda qishlog'imiz, yana o'sha o'ng tarafimizda shahrimiz. Mana chap tarafimizda qishlog'imizda har doim haykallarimiz, daraxtlarimiz orqasida haykallar qimirlaydi. Shahrimizda esa haykallar orqasida daraxtlar qimirlaydi. Mana qishlog'imizda o'sha Dilshodjon akamiz qarz olish bilan ovora. Mana shahrimizda esa Dilshod akamiz berish bilan ovora qarzini. Mana shaharda o'sha siz tanigan boshlovchimiz Dilshod aka to'ydan oldin kuyov qop-qop to'ydan keyin kelin qop-qop ko'rsatuvni olib boradilar. Mana shahrimizda esa Dilshod akamiz to'ydan oldin ham kelin qop-qop, to'ydan keyin ham xotin qop-qop, 80 kirganda ham kampir qop-qop ko'rsatuvni olib boradilar. Assalomu alaykum. Bajarasizmi? Jarima kartochkalari. Marhamat, jarima kartochkalari. Hamma qisqa tushsin, sizniki boshqacha bo'lsin. O, ana. Siz bilan tushadilar, Mo'minjon endi bir kishi. Marhamat, Mo'minjon o'zlari. O'zingizdan bilib tushadilar. Har doimgidek, tajriba quyoni. Marhamat, Mo'minjon. Men. Aziz ishtirokchilar, men sizni tushunishni boshladim. Dey, marhamat, boshladik, Mo'minjon, qani? Ketdik, ha? Ha! Ha! Momencia oynaydı. Tamam. Tamam hoş geldin. Bunu bak hoş geldin. Bunu bak hoş geldin. Ha bak et şimdi. Bunu bak hoş geldin. Ha. Evet. Ha bari. Oyna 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 oyna. Oyna oyna. Oyna oyna. Oyna oyna. Oyna oyna. Ha. Rahmat, rahmat, rahmat. Bo'l, bo'l, bo'l. O'rganib qolib, uyga ham mashinaga ketmanglar. Kayfiyat biroz ko'tarib oldik. Xafa bo'lishingiz yo'q, ukam. Mazza qilish boshlandi. Keyingi mavsumda harakat qilib ko'rsangiz, balki omad kelib qolishi mumkin. O'shanga o'zingiz tuz ishlayvering, yomon emas. Demak, keyingi ishtirokchilarimiz singillarimiz Zumrad va Qimmat. Marhamat. Xush kelibsiz Zumrad va Qimmat. Demak, tayyorsizlar? Tayyormiz. Omad tilaymiz, demak, boshladik. O'zi bizani ko'pchilik opa singil deb o'ylashadi. Aslida esa men oyim qiziman, bu bo'lsa qo'shnim qizi. Yo'l to'sarli, yo'l to'sarli, bitta qizi yo'lni to'sibdi. Tez tez. O'ldiraman. Pulni chiqar. Chiqar pulni. Mana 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 mana. Soatni ham yech. Telefoningni ber, telefoningni. Telefoning. Ya, adnoy ham bormi? Tez login parolingni aytchi. O'ldirib yubor undan ko'ra. Kengisi. Kengi sahna ko'rishimiz mushuk deb nomlanadi. Demak, xotin xizmat safaridan erga qo'ng'iroqlar ekan so'radi. Mushugimiz qalay? O'lib qoldi. Voy sho'rim, mundoq yotiq. Yotiq bilan tushuntirish ham bilmaysiz. Hech bo'lmasa tomda turuvdi, yiqilib tushib ketdingiz, bo'lmaydimi? Ha, darvoqa oyim qalay? O'lib qoldi. Davom etamiz, davom etamiz. Nima uchun jarrohlar operatsiya vaqtida niqob taqib olishadi? Chunki operatsiya muvaffaqiyatsizlikka uchragandan keyin uni tanib qolmasliklari uchun. Qarang, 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 anov. Anov qarang. Direktor. Voy, kerak emas edi shu. Nima kerak emas edi? O'yinga qatnashish kerak. Voy, bekor qildingiz-da. Voy, nima qilamiz? Nima qilamiz? Voy, bekor bo'ldi. Endi nima qilamiz? Jarima kartochkalari. Uyga ketamiz. Ketiroq. Yo, yo, yo. Sinimiz chiqqan hozir. Jarima kartochkalari olib chiqing. Sinimiz.
Mana, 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 qara. Ko'zimizni yumamiz, koptokni bir tepamiz. O'x, yana sizlarga demak finalga chiqishga imkoniyat. Boshqa shart qilsa bo'lmaydimi? Ashlet beringlar. Yo. Bittelar ashlet, bittelar raqs uchib beringlar. Mayli, masal qiling. Yo. Zo'r bo'lardi. Mayli, otabek taklif bor ekan. Buni mana qilaylik, bittelar. Yo, shartda do'mas, shartda. Bittelar bir ayol xonandalarimiz ashulasini, bittelar erkak xonandalarimiz ashulasini baravariga o'zingizlar yaxshi ko'rgan ashularni baravariga yetinglar, bir-biringizga qarab. Aniq. Qaysi erkak xonandalardan qaysi qo'shiqchini ashulasini yaxshi ko'rasiz? Abduval Rajab yomg'irlar. Yo'q. Kim ashulasini yaxshi ko'rasiz? Guruhlardan ham bo'radim. Bo'radi. Bo'radi. Guruhlardan ham. Ummon, de to'g'rimi? Ummonni qaysi ashulasini aytasiz? Sizcha bo'ladimi? Menga desa inglizcha farqi yo'q. Qaysi qo'shiqni aytib berasiz? Ashula yo'q. Dunyoda ashula qolmabdi. Bitta ham ashula qolmabdi, nima qilamiz endi? Qanani biz tebya ne magu? Bo'ldi, biz tebya ya ne magu. 1 2 Uch ketdik, olqishlab turamiz. Sak tebe navstretch. Hotit. Zohid, Zohid, etam. Kim u? Eti, eti, eti. Telefoningda. Eti, baravar. Yomg'irlarda qoldim. Osmonlarda uchib. Qaylarda, yo'q. Eti, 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 shatlar. Kelib birga etam. Yo'q, men uchun. Qora ko'zlaring. Yo'q, men uchun. Seni so'zlaring. Yo'q, men uchun. Yo'q, men uchun. Senga bo'lgan sizlar so'nibdi. Yo'q, men uchun. Yo'q, men uchun. Yo'q, men uchun. Stop, stop. Men nimaga shunaqa dedim? Shunaqa ko'rinishda bu hatto hozir o'zbekcha u biznesda yaxshi ular. Tushundinglarmi? Rahmat. Rahmat katta. Marhamat, keyingi ishtirokchi. Bugun menimcha bugun bizda finalga chiqqan ishtirokchi bo'lmaydi. Bo'ladi, bo'ladi. Ja boshda ishtahinglar karnaydi. Hozir mana 2-chi raundda sezyapsizmi? Labingizni qimirlab ham qo'ymayapti. Mo'minjon, siz bilan ustozsiz, to'g'rimi? Xo'sh sahnaga chiqib, siz ham bizni kuldirsiz, kulmaymiz, lekin aytib qo'ying. O'zi shu paytgacha ham kulmaganmiz sizga, endi prosta. Xolasiz Mo'minjon, ishtirokchi chiqishmasin, o'zingiz chiqing deb kuldiring. Kulsangiz, mayli, hammasi finalga chiqib ketsa, kuldira olasiz. Kuldira olmasangiz, mayli, endi nima deysiz? Nima deysizlar? Artur, Artur, agar kuldira olmasangiz, qolganlardan ham ruxsat olib oling, deb hamma birdaniga bugungi o'yinda yutqizgan hisoblanadi. Nima deysizlar? Yo, norozi. O'zlar chiqishar ekan. O'zingiz muxlislik qilayotgan odamlar ishonmayaptiz sizga biz haqda. Demak, chaqiring. Keling, e'lon qiling, marhamat. Bo'la, keyingi ishtirokchimiz Umid. Ularashidan. Baklashan. Ularashidan. Baklashan. Hey, tilimeni tayyormisiz? Umid, uz finaldan umidingni uz. Umid, uz bizni uyda qamab tuz. Undalaganga suv zoqatdan. Anaqa? Biz ham aytmoqchiman, Ozodbek Nazarbekov vaqtdan yutish maqsadida qo'shiqlarini, sunishimni sog'indi qo'shiqlarini yosh bola chaqaloq ijro etsa qanaqa bo'ladi? Shuni ko'rsatib bermoqchi. Tayyorsiz? Men rosa ham. Vaqt ketdi. Otabekka qoldi. Tabriklayman.
bo'lamiz, yaxshi, gap bo'lishi mumkin emas. 3-chi raundga tayyorlanib turing, marhamat. Momonjon, mana bo'lsa bori, talantli shunaqa bo'lsa-da. Anki bor nanni yeb oling, ana bo'lsa. Marhamat, keyingi ishtirokchi taklif qilishingiz mumkin. Demak, keyingi ishtirokchimiz Jasur hamda Sharif. Bo'la, qo'lda shunday. Mana yana bizda chiqdi. Jolon Shodmonov X varianti. Otabek Mirza Xolov XL varianti. Demak, tayyorsizlar? Tayyormisiz? Tayyormiz. Boshladik. Ko'ramiz, boy yarim qop ketuvdi. Jolon Shodmonov ko'chada vaziyatdan qanaqa chiqadi. Ha, oyog'ini bosib olsanmi? Yo, o'zing chetroq tur. Ko'zingga qarab yur. Qo'lingni ol, men shug'ullanmaydigan deb o'ylamadim. Boya maykam qisib turdi, hozir hech narsa qismayapti. Ke, tushunmadim. Otabek ekanini ko'rmayapsanmi? Qani ko'rmayapsan? Shu gavda qo'rqib ketardi deb o'yladim. Qo'rqdim. Davom etamiz, ko'ramiz. Doktor huzuridagi holat. Bemor sizni operatsiya, sizni kasallik juda ham jiddiy emas-da, o'shaning uchun operatsiya praktikant qiladi. Jinnimisan, o'lib qolsam-chi? O'lib qolsang, zachetkasini ikki qo'yamiz. Ko'ramiz. Siz tug'ilgan kuningiz bo'lgan, yaqinda. Ha? Soyda qilmoqchiman. Sharif aka, shuni Ninabeda o'tiraylik. Ninabeda vabshe zo'r joy, soy bo'lmaydi-yu. Qurilishdi-yu. Boshqa narsa qolmadi-yu. Afsus. Uzar endi. Sizlar uchun. Marhamat. Kartochka. O'zi bitta ekan. Bittayu. Bitta qolganda chunki ishtirok. Sizlarga atalgan. Bo'lamiz. Chunki kartochka oshiqadan ko'p ishlatib yubordik-da bu. Hamma raqsga tushsin. Sizniki boshqacha bo'lsin. Mana demak yana raqs. Boshladik. Oxirgi ishtirokchimiz to'xtatmagan holda bitish jamoasi marhamat. Demak, tayyorsizlar bolalar. Tayyormiz. Omad tilaymiz. Rahmat. Vaqt ketdi. Bizda birinchi sahna ko'rinish, oiladagi holat. Xotin qachongacha men kirlar deyaman, qachongacha men ovqat qilaman? O, farosating ishlaydimi? Men ham erkak kishiman. Sen ham ayol bo'lib bir ish qilgan. O'g'lim, kallangni ishlat, kallangni. Ha, kallani. O, xotin. Farosating bormi? Ovqat qil. Bizada keyingi sahna ko'rinishi qo'l qaltiraydigan jarroh. Marhamat, ko'ramiz. Demak, operatsiyani boshlaymiz. Ah, qishiq ketib qoldi. Bizada yana keyingi sahna ko'rinishimiz oiladagi holat. O'g'lim, o'g'lim bir marta atadigin, bir marta atadi. O'g'lim bir marta atadigin. Asliki, asliki. Ha? 20 keldik. O'g'lim ertagin chiqaman, dada deysan, dada deysan. 70%. Xo'p, xo'p, o'k. Toshkentni 70% ni 70 tashkil qilar ekan. Sen. Ha, yetib ketdik-ku. Kartochka. Plastik kartochka. Qabul bo'lmaysizlar, bolalar. Bor, mahorat zo'r, gap bo'lishi mumkin. Nimagadir sizlar kelganda bor, kulganu qochib ketib qolyapti bizdan. Yomon emas. Bog'lingda. Omad kelmadi bugun. Shu turdi bo'y. Yo, gap bo'lishi mumkin. Misol sizlarga olishga umid uzga mazax qildim. Demak, jarima kartochkalari. Jarima kartochkalari. O'zi yo'q, jazoingiz qolmadi. To'xtang, bo'lmasa kartochkam tugab qoldi. Yo, yo. Imkoniyat emas. Demak, hammas haqqoniy o'zi hamma yutqizganlar jarima bajaryapti, to'g'rimi? Muxlislarimiz aytgan narsani bajarishadi, marhamat. Duet. Ha, ashulami duet.
Oyna versin. He, buna buna kılamız. Bitteyle aşule etasla, iki çile oyna verasla şu aşulege. Düşen dik gelesin, hem bacarları. Demek hazır aşulen kim etadı? Ben. Aşulen'in isminiz? Aslıdın. Familiz? Hakberdiyev. Hakberdiyev, siz? Alişir. Familiz? Cumanazarov. Cumanazarov. Demek koşu icra etedi Aslıdın Hakberdiyev, raksı da Alişir Cumanazarov. Merhabat. Hayır, hoşça. Hüsnün gülü tabıldı cahan mülkü de payda eşuhu periza na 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 Hüsnün gülü tabıldı cahan mülkü de payda eşuhu periza na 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 saldı ale işki başıma külfet sevda kıl kıl ene aryat na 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 ikameti Şamşaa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 
Mana muhtaram hakamlarimiz, Jo'lon aka hamda Otabek aka ishtirokchilarimiz tugadi. Ana endi barcha ishtirokchilarimizni mana shu ringga taklif qilsak. Marhamat. Bo'yi qanaqa yoqdimi sizlarga? Mana shu bola final. Finalga o'tmaganlar. Kayfiyat tushirmaymiz. Keyingi mavsumlarda harakat qilib ko'rsanglar, omad kelib qolishi mumkin. Ikkilinglar bilan finalda ko'rishguncha rahmat katta. Salomat bo'linglar. Marhamat. Otabek, bugungi o'yin to'g'risida nima deysiz? O'yin menga juda ham yoqdi. Ishtirokchilar ham hammasi finalga chiqqan ishtirokchilarga omad tilaymiz. Ayniqsa bugun kelib ishtirokchilarni qo'llab-quvvatlab turgan muxlislarga alohida o'zingizga qarsa chap qo'yinglar. Rahmat. Shu fursatdan foydalanib teletomoshabin do'stlarga ham aytib o'tmoqchiman. Bizda yana keyingi mavsum boshlanmoqda. Keyingi mavsumga kastingga ovoz berishingiz mumkin. O'zingiz kelib ishtirok etishingiz mumkin. Hamda finalda juda ham qimmatbaho bo'lgan sovg'alarni, yutuqlarni egasi bo'lishingiz mumkin. Demak, keyingi ko'rishuvda ko'rishguncha hammaga rahmat. Xayr deb qolamiz. Salomat bo'ling.